Bismillahirrahmanirrahim. İbn Mace rahmehullah'ın sünenlerine şerhede devam ediyoruz. Bugün 8. May 2021 yıl. Kitabul Adab'tan 55. bab ketgan ekanmiz. Babu fadlil hamidin. Hamd etuvchilar fazli haqida. Yani elhamdülillah deyish, hamd etish. 3800. hadis. Cabir ibn Abdullah radıyallahu anh aytadilar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den etkilerini işittim. Afdalu zikri la ilahe illallah ve afdalu duayi elhamdülillah. Zikrinin en afzali la ilahe illallah zikri. Duanın en afzali ise elhamdülillah duası degenler. Zikirde ettik la ilahe illallah en afzal zikirliğinin sebebini. Çünkü tavhid kelimesi. Ama elhamdülillah duanın en afzali değil yaptı. Bunda bazı ulamalar etken ki Fatiha surası nazarda tutulgan deyişken. En afzal dua Fatiha surasının duası. Bu kaysa dua? Birinci ben elhamdülillahi rabbil alemin, arrahmanirrahim, maliki yevmiddin deyip kelasıdır. Hamdü sanalara etip, kin ihdina siratul müstakim, doğru yolga başla bizim deyip sorayısız. En afzal dua anı şu. Adamlar da hazır dua nime? Amin, amin. Hemme günümüz şundey bulsun, en yaş günümüz şundey bulsun, en yaman günümüz şundey bulsun. Topkanimni to'yga buyursin. Ana shunaqa qilib qo'ygan-ku. Dunyodan boshqa narsani so'rashmaydi. Eng afzal duo oxirat to'g'ri yo'lda so'rashasidan. Yoki alhamdulillahni hamd, ana shu tasbihni o'zi eng afzal duo. Garchi davomida narsa so'ramasangiz ham. Chunki Allohni maqtashingiz so'rashingizdan katta. Hadis qudsiy bor ma'nosini aytamiz. Kimniki meni ibodatim o'zining narsasidan so'rashdan mashg'ul qilsa, so'raganlar so'raganidan afzalini beraman degan Alloh. Ya'ni siz masalan Allohdan so'ramayapsiz-da, faqat Allohni maqtash bilan mashg'ulsiz. Sen poksan, senga hamd sanolar bo'lsin, shukronalar, hech narsa so'rganingiz yo'q. Ha, so'ramayman men ham degan xayol keladi-ku, so'ramay qolayapman degan. Ha, Alloh bilmaydimi nimani maqsad qilayotganingizni? Ko'nglingizda nima kechinmalar o'tayotganini? Biladiki Alloh so'rayotganlar so'rayotganlarga berilganidan afzalini beradi shunda sizga. Chunki buni qarang. Misol. Bugun dunyoda bir podshohni siz muhtaram undaysiz, siz bundaysiz deursangiz. Ha, tilatilagingni deydi birdaniga, to'g'rimi? Biladi, darding nima deydi. Maqtov bekorga bo'lmaydi. Maqtov tagidan nimadir istak yotadi. Ha, u podshoh bilmaydi tilagingizni, shuning uchun so'raydi sizdan, nima edi tilaging, tila deydi. Ammo Alloh biladi tilagingizni. Ana shuning uchun keyin so'ramasangiz ham maqtovingiz uchun o'z beradi keyin sizga. Buni misolini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam siyratlaridan qarang. Qodana ro taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Yuzingizni samoga qayta-qayta tikaverishingizni ko'ryapmiz. O'zingizni rozi bo'lgan qiblangizga burib qo'yamiz sizni degan. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'ramasizlar meni Ka'baga qaratgin ey Alloh deb. Lekin qalblardan o'tyapti. So'ramasalar ham Allohga hamd sanolar, zikrlar qilaverganlar, Alloh o'zi birdaniga mana Rasululloh tilagini ijobat qilib qo'yapti. Demak, gohida ana shunaqa so'rashdan ko'ra maqtash kuchliroq. Mana hadis ham shu ma'noda. Eng afzal duo ana shunaqa Allohni maqtash. Haligi hadisda ham shuning uchun shunaqa sharhlangan. Jumani oxirgi soatlarida duo mustajob deyiladi-ku, yoki juma kuni bir duo mustajob vaqt bor deyiladi, oxirgi soatdan boshqa paytdan qachon bo'lsa ham. Ba'zilar shuni juma namozida degan, ba'zilar imom xutba qilayotganda degan. Shunda savol tug'iladiki, imom xutba qilayotganda duo qilib o'tira olmaymiz-ku. Lekin zikrda tenglab o'tiribmiz. Ana shu zikr qilib yoki zikrni tenglab o'tirganimizning o'zi bizni qalbimizdan o'tayotgan duolarga kifoya qiladi. 3801 hadis. Qudamat ibn Ibrohim al-Jumahiy aytadilar. U kishi Abdulloh ibn Umar ibn Xattob oldilariga borib yurar ekanlar. Wa huwa g'ulamun va alayhi sawban mu'asfaron. Abdulloh ibn yosh hollarida. Yoki Qudamat ibn Ibrohim yosh holatida, Abdulloh ibn Umar endi yosh bo'lmaydi albatta. Qudamat ibn Ibrohim yosh holatlarida sariq kiyim kiyib yurgan holatida, endi bu muhim emas, chunki roviy holatini tanishtirilyapti.
Xullas Abdulloh Umar oldiga borib yuradilar shunaqa. Shunda aytadilar, Abdulloh Umar bizga hadis aytib berdi xullas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga aytgan ekanlar, sahobalarga. Allohning bandalaridan bir banda aytgan ekan, "Ey Robbim, senga hamd bo'lsin. O'zingning yuzingning jalolatiga loyiq suratda, sultoningning buyukligiga loyiq suratda hamd bo'lsin senga." deb mana shu maqtovni aytgan. Arabcha duoning lafzini aytsak, "Ya Robbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika va li azimi sultonik." Ana shu duoni aytganda bu kalima ikkita farishtaga og'irlik qilib ketgan ekan. Ular uni qanday yozishni bilmay qolishgan. Qaydan boshlashni bilmay qoldim deydi-ku, hayajonlanib qolgandan yoki og'irlik qilgandan. Ana shunda ikkita farishtaga og'irlik qildi. Keyin samoga ko'tarilib ketishganda farishtalar Allohga aytishgan, "Ey Robbimiz, bir bandang shunday bir gap gapirdiki, biz uni qanday yozishni bilmay qoldik." deganda Alloh azza jalla aytgan ekan, o'zi u bilib tursa ham bandasi aytgan gapdi. Nima dedi bandam deydi. Farishtalar aytadiki, "Ey Robbim, u aytdiki, ya Robbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik va azimi sultonik" dedi. Shunda Alloh azza jalla aytar ekan farishtalarga, "Uktuba ha kama qala abdi hatta yalqani fa ajziyahu biha." Bandam nima degan bo'lsa shunda yozib qo'yaveringlar. Ta menga yo'lqinga qadar o'zim uning mukofotini beraman degan. Demak, shu darajada hisob kitobsiz ajrni qarang. Farishtalar uni bilmaydi qanchaligini, og'irligidan. Eng afzal zikr shunchidan mana eng afzal yoki duo zikr emas, duo. Ana shu Allohga hamd aytish duosi bo'lyapti. Nima uchun farishtalarga og'irlik qildi hozir bu? Nimasi og'ir deysiz mumkin? Bu yozib qo'ying dedik. Qancha deb ajrini yozishni bilmagan qolgan farishtalar uni o'zini yozishdi emas. Chunki Allohning yuzini va sultonining buyukligini, jalolatini miqdori qanday uni? Chek-chegarasiz-ku, to'g'rimi? Ana shu uchun farishtalar bilmay qolyapti qancha yozishligini. Saltanatining kattaligi, yuzini jalolatiga loyiq suratda qanday loyiq, qanaqa bo'ladi uni? Tasavvur qilmaydi haqiqatdan ham. Allohga loyiq degandek, ya'ni teng degan darajadagi narsa yo'q-ku. Ana shu uchun uni tengi yo'qligi uchun shunday yozib qo'yib, o'zim beraman deyapti Alloh. Mana mana shu ham yuqorida tafsir darsida aytgan narsamizga bir misol. Odamga qanchalik iymon darajasi ko'tarilsa, ajr shuncha mubham bo'ladi. O'zim beraman deyapti Alloh. Daraja ko'tarilgan sari, ko'ryapsizmi? Ajr shunchalik mubham qilinadi. Va o'zi o'sha tafsir darsida aytishimiz kerak edi, yuqorida shu yerda ham aytib qo'yamiz, zarar yo'q. O'sha Muhammad surasini tafsirda aytishimiz kerak edi. Shuning uchun bugun ajablanasiz-da, jannatda erim bormi, jannatda xotinim bormi deb yurgan odamlardan. Ha, kirib olgan avval, kirishni g'amini qilgan, yo'q narsa o'zi yo'q yerda. Er bormi, xotin bormi, palon bormi, bormi, bormi deb yurishga bu yaxshi emas bu narsa. Kirishni g'amini qilish kerak odam. 3802 hadis. Abdul Jabbar ibn Nawai otalaridan aytadilar. Sallaytu ma'an Nabi sallallohu alayhi vasallam. Men payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan namoz o'qidim. Shunda bir odam duo qildi mana. Alhamdulillahi hamdan katiran tayyiban mubarakan fi dedi. Rukudan turgandan keyin aytiladi-ku bu duo. Allohga pokiza, ko'p muborak hamd bo'lsin. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namoz o'qigandan keyin aytdilar: "Man zallazi qala haza?" Kim edi bu gapni gapirgan odam dedilar. Shunda haligi odam: "Ana va ma aradtu ila al-khayr." Men yaxshilikdan boshqa narsani istamadim lekin dedi. Men qo'rqib ketganda haligi sahobiy noto'g'ri gap gapirib qo'ydimmi ekan deb. Shuning uchun ham yomon niyatim yo'q edi deb o'zlarini uzr aytib qo'yaptilar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki: "Laqad futihat laha abwabus sama" فَمَا نَهْنَهَا شَيْءٌ دُونَ الْعَرْشِ U kalimaga samo eshiklari ochilib ketdi. Arshning qarshisida uni hech narsa to'xtatmadi deganlar, to'sib qololmadi. Ya'ni to'g'ri arshga ketdi, hech narsa to'xtatib qololmadi uni. Ana shu darajada ajri katta kalima. Bir soniya, ikki soniyada aytsa bo'ladigan kalima. Alhamdulillah, hamdan katiran, tayyiban, mubarakan fi. Eng afzal duo mana shu.
Shuning uchun ham aytamizki, inson shu sunnatlarda kelgan, sunnatda kelgan zikrlarni qilishligi o'zicha duo to'qishligidan 1000 marta afzal, million marta afzal. O'zicha duolar to'qiydiki odamlar jibla-jibon, soatlab duo qiladiki. U duolardan mana shu hadislarda kelgan zikr duolarni qilsangiz, shu so'ragan, so'ralmayotgan narsalaringiz ham ichiga kirib ketadi o'sha. Arshgacha to'g'ri ketadi deyilyapti. Endi mana shu sahobiyning qilgan duolardan bilasizki, to'g'ri, duoda ish keng aslida. Mana sahobiyning duosini ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytib bermaganlar aslida. O'zlaricha qilyaptilar shu duoni sahobiy ham. Lekin sunnat tasdiqlab qo'ydi shu duoni. Ha, endi bizning duolarimizda hozir sunnat tasdiqlaydimi yo'qmi bilmaymiz-da. Sahobalarnikini tasdiqladi. Biz bir qoidani aytdik tafsir darslarida. Ahqob surasini tafsirda aytdikmi? لو كان خيرا لسبقونا اليه bir narsa yaxshilik bo'lsa bizdan avval sahobalar qilardi shuni. Nimaniki ular qilmagan bo'lsa diniy ishlarni bilingki yaxshi ish emas u. Duolar ham xuddi shunday. Bir duo yaxshi duo bo'lsa uni sahobalar qilgan. O'shalar qilgan duoni qiling mana shu eng yaxshi duolar shular. Ha, yaxshi ekan shu darajada sahobalar qilyapti qarang. Rasululloh aytmasdan turib ham Alloh o'zi tavfiq beryapti ularga. Va keyin shuni Rasululloh tasdiqlab beryaptilar. Fama nahnaha shay'un dunal arsh degani, endi to'xtatib qola olmadi arshga qadar hech narsa uni. Endi bu qanaqa tezlik deysiz qarang. Yorug'lik tezligini ham tezligini bilamiz. Oddiy bir quyoshgacha 8 daqiqa vaqt ketadi. Eng yaqin yulduzgacha 1-4 yil vaqt kerak. Duo shunday osmon eshiklaridan o'tib arshgacha yetyapti birdaniga. Chunki biz hozir yurarkanmiz, tezliklar bilan yuramizda osmon eshiklari ochilmadi emas. Bu yerda eshik ochilib o'tib ketadi deyapti, to'g'ri. 3803-chi hadis. Oysha radhiyallohu anha aytadilar. Kana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam idza ra'a ma yuhibbu qol alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu s-solihat. Va idza ra'a ma yakruhu qol alhamdulillahi ala kulli hal. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam agar yoqtirgan narsalarini ko'rsalar, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu s-solihat dedilar. Ma'nosi Allohga hamd bo'lsinki, uning ne'mati bilan solih ishlar tamomiy bo'ladi degan. Demak, yaxshi ishni ko'rsalar shunday dedilar. Agar yomon holatni ko'rsalar, bir musibat keladimi yoki bir tashvish, shunda alhamdulillahi ala kulli hal dedilar. Har holatda ham Allohga hamd bo'lsin. Nima bo'lganda ham Allohga hamd bo'lsin deganida, ya'ni faqat yaxshilik bo'lsa hamd aytmaymiz deydi. Yomonlik bo'lsa ham hamd aytamiz. Chunki oqibati yaxshilik bo'ladi. Endi bu faqat tilda aytib qo'yish emas, bal alhamdulillah kulli hal deb. Hozir hamma aytaveradi buni. Alhamdulillah ala kulli hal deydi, keyin bir sekundda bu, bir soniyada bu gapni aytib qo'yib, orqasidan bir soat shikoyat qiladi. Alhamdulillah ala kulli hal ku, lekin deb ringlaveradi. Bu alhamdulillah ala kulli hal deyish emas bu. Shunday deydi-da jim bo'ladi odam. 3804-chi hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Alhamdulillah ala kulli hal. Robbi a'uzu bika min hali ahli an-nar. Alhamdulillah har xil holatda ham Allohga hamd bo'lsin. Ey Robbim, do'zax ahlining holatidan sendan panoh so'rayman dedilar. Ya'ni nima kun ko'rsangiz ham dunyoda u do'zax kunlari oldida hech narsa emas-da u. Alhamdulillah do'zaxga kirmasak bo'ldi deyish kerak shuning uchun. Mana hozir aytdik-ku tafsir darsida. Ha, bugun ichak-chavog'i osilib chiqib ketgan odam bo'lsa ham tasavvur qiling. Ha, 5 daqiqa, 10 daqiqaga bormaydi, o'ladi. Ertaga abadiy ichak-chavog'i titilib yurgan odamning holatini oldida u nima u? Hech narsa emas. Alhamdulillah deyish kerak shunday bo'lsa ham agar. O'sha do'zax ahlining holatidan bo'lmasak bo'ldi deyish kerak. Endi bu uchun odamga iymon kerak-da, o'sha do'zaxda odam bugun dunyosini tushungandek tushuna olish kerak. Ana shu aytdiku, odam bayinot ustida yashashi degani. Robbisidan kelgan oyatlar, hadislar ustida yashashi odam. 3805-chi hadis. Anas radhiyallohu anhu aytadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Ma an'ama Allohu ala 'abdin ni'matan faqala alhamdulillah illa kana allazi a'tahu afdala mimma akhadh. Alloh bir bandaga nimaiki ne'mat bergan bo'lsa-da, keyin shunda haligi odam alhamdulillah desa,
Albatta unga bergani u olganidan afzal bo'ladi. Ya'ni aytgan hamdi olgan ne'matidan afzal bo'ladi. Masalan, sizga bir ne'mat keldi. Ko'pimiz ne'mat kelganda xursand bo'lgandan alhamdulillah deymiz, to'g'rimi? Masalan, xotin oldingizdi. Xotin olganingizdan xursand bo'lib alhamdulillah deysiz-ku? Yoki bir uy oldingiz, moshina oldingiz, yoki farzand ko'rdingiz, nima bo'lsa ham. U siz alhamdulillahni xursandligingizdan ham aytmaysiz. Ya'ni alhamdulillahdan xursand emassiz, ne'matdan xursandsiz aslida. Lekin aytilyaptiki, bilmaysiz-da. Hali shu alhamdulillah deganingizga ham shunday ne'mat beriladiki, u alhamdulillah deyishingizga sabab bo'lgan ne'mat uni oldi ishlasa emas. Illa kana allazi a'tahu degani, ya'ni ana shu odam bergani alhamdulillah deb qilgan shukronasi deyilyapti, ya'ni u olgan ne'matidan da afzal bo'ladi. Uni evaziga hali beriladigan narsalar. Chunki Alloh la in shakartum la azidannakum degan. Shukr qilsanglar ziyoda qilaman degan. Demak, bu ko'payib ketaveradi, foizi oshib ketaveradi. Xuddiki hali kalkulyatorda ko'paytirishda 2 kere 2 ni ko'paytirib, keyin bossangiz 4, keyin yana bossangiz 8, bossangiz yana ko'payib ketaveradi-ku. Ana shunga o'xshaydi-da bu. Shukr qilgan saris u ko'payib ketaveradi. Birinchi ne'matingizni olganingizdagi xursandchiligingizdan da xursand qiladigan ne'matlar sizga yana hali kelaveradi. Endi faqat shukr alhamdulillah deb kim bilganini qilaverish emas-da bu. Ya'malu ala Davud shukro. Aytdik-ku. Shukr amal Alloh taolo Davud alayhissalom xonadoniga qarab Davud xonadoni amalda shukrona qilinglar degan. Ya'ni shukronani amal qilinglar degan. Bu nima qilish? Shukrona bilan amal qilish, amalda ko'rsatish, ibodat qilish, shu ne'matlarni Alloh yo'liga ishlatish. Mana shu shukr bo'ladi. 56-bob. Babu fazli tasbih. Tasbihning fazli haqida. Yuqoridagi hamd, alhamdulillah kalimasining fazli haqida edi-da. 3806-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Kalimatani xafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila ar-rahman, subhanallohi va bihamdihi, subhanallohil azim." Ikkita kalima borki, tilga yengil, taroziga og'ir, Rahmonga suyuklik. Subhanalloh va bihamdihi, subhanallohil azim degan ikkita kalima. Osongina tilga yengil bo'lgan haqiqatdan ham, mezonda og'ir. Qancha ajrlar yozilmadi shuni. Allohga suyuklik. Chunki maloyikalarning zikri bu. Mana biz odamzod yaratilishimizdan avval maloyikalar nima degan? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mana aynan shu. Senga hamd va sano tasbih aytib seni poklaymiz. Mana shu subhanalloh bihamdi subhanallohil azim degan. Maloyikalar ibodati bo'lgan bu. To odamzod yaratilganiga qadar hali ham shu. Xo'p, endi aslida ko'p zikrlarda o'tyapmiz, buni qarang. Tasbih, hamd, istig'for va boshqa zikrlar, la ilaha illalloh. Qaysi birini qilish afzal bo'lardi? Hammasi afzal ekan. Bunda Ibn Qoyyim rahimahulloh aytganlarki, adashmasam Ibn Qoyyim yoki Ibn Qoyyim, Ibn Jawziy yana gap. Ibn Qoyyim yoki Ibn Jawziy degan. Odamning holatiga qarab. Agar bir kiyim deganlar qarang. Kir bo'lib yotgan bo'lsa, uni yuvish kerakmi? Birinchi atir sepish kerakmi degan. Birinchi yuvish kerak, keyin atir sepiladi. Agar bir kiyim top-toza bo'lsa, endi unga atir sepsangiz, dazmollasangiz arziydi degan. To'g'rimi? Ana shunga o'xshab, siz ham o'zi bir gunohga botib yotgan odam bo'lsangiz, quruq tasbih hamddan ko'ra istig'forni ko'proq ayting dedi. Chunki rasvo bo'lib yotibsiz-da, tozalaning avval. Asosiy ehtimomingizni istig'forga qarating. Agar endi hech kim o'zini olib qo'yman demaydi-da albatta. Har holda baribir gunohga botib yotgan bo'lmasangiz, ha unda ko'proq tasbih zikrlar bilan mashg'ul bo'ling keyin. 3808-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishini oldidan o'tdilar, Abu Hurayra oldilaridan. Abu Hurayra bir ko'chat ekayotgan ekanlar. Daraxt, nasi ekyaptilar yani.
Resulullah dediler ki, ya Ebu Hurayra, mellezi tağris? Ey Ebu Hurayra, nime iki bir atıp sende geldin? Ben ettim ki, gırasenli, ha bir kuşatım iki yapman de geldin, Ebu Hurayra diyorlar. Şimdi Resulullah dediler ki, ala adulluke ala gırasin hayrun leke, hayrin leke min hada, senge bundan da yakşı kuşatını min kursu değil mi de geldin? Bundan yakşı kuşatı iki kişinin olgu değil mi senge de geldin? Ayetin ya Resulullah dediler. Dediler ki, kul subhanallah, elhamdülillah, ve la ilahe illallah, vallahu akbar. Ana şu kelimeler ayetken, yuğras leke bi kulli vahidetin şacaratun fil cennet. Senge her birini ivazıge cennetten bitti, darah dikildiler de geldi. Kareyin de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siyretlerini, hemen narsanı ahiretke bağlı uğur geldi. Hemen narsanı. O adamlar hazır, şunu dediyseyiz, aceplenerdi. Hemen narsa kesilerek şu, cennet duza ham narsa o'shaga bog'lab o'rarkan da axir dunyoda ham yashash kerak-ku deydi. Faqat shu ham masalan narga dunyoga bog'lab o'rarkan da deydi. Chunki aytamiz bu odamlar sizni bizni yomon ko'rmaydi. Rasululloh sunnatni yomon ko'radi. Alloh oyatda aytgandek fa innahum la yukazibunak walakin zolimina bi ayatillah yashhadun. Ular sizni kazzob demaydi, Allohning oyatlarini yolg'on deydi ularga. Ular sizni bizni yomon ko'rmaydi aslida. Ana shunday deyotgan odamlar. Hamma narsani shunga bog'lab o'rarkan da dinga deganlar. Ular aslida oxiratni dinni yomon ko'radilar. Rasulullohning sunnati, hammani seni bir ish qilib turgan bo'lsa bir odam borib oxiratga bog'lavergandilar, dinga bog'lavergandilar shuni. Aslida ko'chada kishi nimasi yomon aytdi? Rasululloh bu yerda yomon deyotganlari ham yo'q aslida, faqat undan yaxshisini senga ko'rsataymi deyaptilar. Shunaqa qilsangiz odamlarga yoqmaydi, o'tta odam uyqurib yotdi tasavvur qiling. Sizga bundan da yaxshi uy qurishda aytaylikmi desangiz, ha, Alloh uchun bir masjid obod qiling, Alloh sizga bir uy bino qiladi desangiz. Ha, xo'p, endi u ham qurish kerak-ku deydi. Yoqtirmaydi. Yoki bundan boshqa ne'matlar ham, har bir narsani xullas Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi Abdulloh ibn Amr oldidan o'tib qo'yganlar bir kun. U kishi Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu uyini yiqilib ketayotgan devorini shuvab yotgan bo'lgan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima qilyapsan deganlar. Ha, devor yiqilyapti ekan, shuvab qo'yibman deganlar. Al-amru a'jal min zalik deganlar Rasululloh. İş bundan tez. Divarda şu başkaca hali yaşayemiz mi yok mu? Koy. Bundan da hayat tez diyorlar. Ut gider hayat. Hullas dünyanı abad kılıçtan kura, ahirette abad kılıçke Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihtimam kılıçke itibar kılıçkeller. Bu degen darak ikme degenemez. Bunge aksinçe ikişke targib kıyanlaren başka hadislerde eğer bir layini kuride kuşat bulsa, üstüge kıyamet kayın bulup kalsa, ikisini şu kuşat edin diyorlar. Hamma yo'q xarob bo'lib yotsin degani emas bu. Faqat Rasululloh mana bu yerda qaytarayotganlari ham yo'q. Shu fursatdan foydalanib, oxiratni obod qilishlikni eslatib qo'yibdilar. Mayli, haligi Alloh aytayotgandek, "Vala tansa nasibaka minad dunyo." Dunyodagi nasibingni ham unutma, lekin oxiratga ham shunaqangi ko'kalamzor qilishga e'tibor qarat. Hozir bizda odamlardan ajablanamiz. Mana biz ülkelerde borsangiz hamma yoq daraxtzor, to'g'rimi? Hamma yoqda yam yashil daraxt, soya salqinlik. Arab diyorlariga borsangiz qaqshab yotdi ham yoq. Shu paytda bizdan kelganlar o'zlaricha dinni tushundim deganlari hali u johillarni qo'ying. Arab diyorlaridagi musulmonlar yomonlab yotadi. Shunday bir ulik bular bir o'tirib shu yerda bir daraxt ekib qo'ymaydimi shu yerlarda hamma yoqda ko'kalamzor qilib, yam yashil qilib, issiqda yurar ekan, qiziq ekan bular deb malomatlab yotadi qarasangiz. Lekin shuni bilingki, bu millatchilik emas. Arab diyorlariga boring. O'sha yerdagi musulmon xalqni qarang, aksarini ko'cha kuyda yurganda qo'lda tasbihsiz yurmaydi. Ishga ketadi, avtobusda deysizmi, boshqadami, mashinadami, hammasi qo'lda tasbih bilan yuradi. U maktabda dars berayotgan o'qituvchi, universitetda dars berayotgan professordan olib bir oddiy nimaga doktorxonaga ketayotgan doktoriga qarasangiz ham kerak bo'lsa doktorxonada ishlayotgan doktorlar ham bir odam operatsiya qilayotgan bo'lsa subhanalloh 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 deb o'tiradi. Bu odamlar bizda odamlar hali iymon haqiqatini tushunib yetgani yo'q arablarchalik. To'g'ri, kamchiligi bor, isqirtligi bor, parakatligi bir palitligi shunga o'xshagan narsalari bor. Lekin hali siz u ko'kalamzorligingiz bilan iymon haqiqatini tushunib yetganingiz yo'q hali. Ular jannatni ham yashil qilib yotdi ular. Bizda o'zbeklarda ichida uncha-munchasini dindor namozxonlarini ham yo'lda yurgan joyda tasbih qilib yurgani noyob. Yo gaplashib yuradi telefonda birov bilan, yoki bir narsa eshitib yuradi.
qarasangiz. Qo'shiq eshitib yuradi eng kamida yoki bir narsa eshitib yuradi. Tasbih sanab yurgani kam. Arablarda qarasangiz, hamma yoq qaqshab sahro bo'lib yotgan bo'lsa ham tasbihsiz yurmaydi ko'chada. Erkagi yu ayol qarasangiz ham shunaqa yuradi. Tasbih ko'tarib yuradi qo'lida. Mayli, aytayapmiz biz. Qilish kerak to'g'ri, dunyoni ham yashil qil. Lekin ana shu oxiratni ham unutma. Rasululloh mana shunga ehtimom qaratishni buyuryaptilar. Mana shu zikrni qiling, har bittasiga bittadan ko'chat ekilyapti. Subhanalloh, alhamdulillah, va la ilaha illalloh, vallohu akbar. 3808-chi hadis. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan Juvayriya onamiz aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Juvayriya onamiz oldidan o'tdilar. Bomdod namozini o'qiyotganlarida. Ya'ni Rasululloh bomdod namoziga chiqib ketdilarida Juvayriya onamizdan. Yoki namozni o'qiganlardan keyin chiqib ketdilar. Juvayriya onamiz zikr qilayotgandan. Xullas boshqa rivoyatda aniq kelgan, bir rivoyatda hozir shak bilan ketdi. Bomdodga chiqib ketishliklarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Juvayriya onamiz zikr qilib o'tirgan bo'lganlar. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kunduzi qaytib keldilar. Quyosh chiqqandan keyin. Yoki kunduz yarim bo'lgandan keyin. Hali zuho vaqtlarida-da. Qarasalar Juvayriya onamiz hali ham shu joylarda o'tiribdilar. Shunda aytdilarki Laqad qultu munzu qumtu anki arba'a kalimatin salasa marratin wa hiya aktharu wa arjahu aw awzanu mimma qulti. Subhanallahi adada khalqihi. Subhanallahi rida nafsihi. Subhanallahi zinata arshihi. Subhanallahi midada kalimatihi. Men sening oldingdan turib ketganimdan keyin 4 kalimani 3 marta aytdim. U ko'proq va og'irroq vazni sen aytgan gaplardan deganlar. U kalimalarki 4 kalimani. Subhanalloh adada xalqi birinchisi, ikkinchisi subhanalloh rida nafsi, uchinchisi subhanalloh zinata arshi, to'rtinchisi subhanalloh midada kalimati. Ma'nosi bu kalimalarda Allohga xaloyiqlar adadichalik tasbih bo'lsin. Endi tasavvur qilyapsizmi, milliard trillion sanog'i yo'q endi, nechta Alloh biladilar sanog'ini mahluqotda. Subhanalloh rida nafsi. Nafs rozi bo'lganiga qadar tasbih bo'lsin Allohga. Alloh o'zining nafsi ya'ni. Va arshining og'irligicha tasbih bo'lsin. Endi koinot og'irligini tasavvur qiling. Arshni og'irligini tasavvur qiling. Va Allohning kalimalarini siyohi miqdoricha. Ya'ni Allohning kalimalari siyohlar yetmaydi unga deyilgan-ku, yozilsa agar. Ana shuncha Allohning kalimalari adadichalik. Tasbihlar bo'lsa Allohga deyinyapti. Ana ishni ko'zini bilish kerak deydi-yu o'zimizda. Bir odam masalan qassob bo'lmasa bir hayvonni maydalash uchun bir kun vaqt sarflaydi. U yog'ini qiymalaydi, bu yog'ini qiymalaydi, hamma yog'ini yana chaynab tashlaydi hayvonni. A qassobga qarasangiz ishni ko'zini biladi, to'rtta joyini uzadi borib hamma yog'i mayda-mayda bo'lib ketadi shu bilan mol bo'lsa. To'g'rimi? Ishni ko'zini biladi ya'ni. Yoki mana ustalar bir narsani yechaman deb bir bolti bir kun ovora bo'ladi bilmagan odam. Ustasi bo'lsa borib bir joyini shunday buraydi yechilib ketadi. İşte ko'zini biladi. Ana shunga o'xshash ibodatlarda ham ko'zini bilish kerak. Buni biz Latoiful Ma'rif kitobida sharhladik, va boshqa Saydul Xotir kitoblarida işte ko'zini bilish kerak odam. Bir narsani ertayu kech ovora bo'lib o'zicha qilavergandan shariat buyurgandek qilinsa o'shandan og'ir bo'lib ketyapti mana. Juvayriya onamiz ertalabdan peshingacha yarim kungacha o'tirib tasbih sanab yotdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytibdilar, "Men 4 kalimani 3 marta aytdim, sening kalimalaringdan og'ir" deganlar. 3 marta mana shu gapni aytdilar. Yana o'sha gap mana bu yerda. Nimaiki yaxshilik bo'lsa, o'sha narsani Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilib qo'yganlar qarang. Bizga oshmagan gap. Ibodat narsalar ya'ni. 3809-chi hadis. Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhu aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Inna mimma tazkuruna min jalalillah at-tasbih wat-tahlil wat-tahmid. Yan'atifna hawla al-arshi lahunna dawiyun kadawiyin nahli tudhakkiru bi sahibiha. Ama yuhibbu ahadukum an yakuna lahu aw la yazalu lahu man yuzakkiru bih?" Sizlar Allohning buyukligidan
zikr qiladigan tasbihlaringdan biri mana bu tasbihlar deganlar. Tasbih subhanalloh, tahlil la ilaha illalloh, tahmid alhamdulillah. Ana shu kalimalar arshning atrofida o'raladilar. Ya'ni xuddiki mana qushlar ya'ni bir nimani atrofida o'ralab chiqib aylanganidek, ana shu kalimalar uchib aylanadi arsh atrofida. Xuddiki asalarining g'ung'illashidek g'ung'illab sohibini zikr qilishadi. Vizillab asalarlar uyini atrofida uchib yuraveradi-yu. Ana shu kalimalar ham arsh atrofida uchib vizillab sohibini zikr qilib yuradi. Sohibidan maqsad siz aytsangiz siz. Sizni Allohga eslatadi. Falonchi bandang, falonchi bandang meni zikr qildi deb. Hozirgi zamonda aytyapmiz, odamlar portalga prezidentga maktub yozib yotadi, to'g'rimi? Portaldagilar uni ochib ham ko'rmaydi ehtimol, ochsa ham prezidentga yetkazmaydi ham ehtimol. Endi yetkazsa endi xursand bo'ladi shunda, mana men gapim yetibdi deydi. Ha, mana kalima ayting, mana shu kalimalarni podshohlar podshohiga, malikul muluk Allohga yetib boryapti. Shunday shu so'zlaringizni o'zi to'g'ri Allohga sizni aytadi, faloncha sizni zikr qilyapti deydi. Rasululloh aytayaptilar mana, birlaring xohlamaydimi? Uni ana shu Allohga eslatib turadigan tinimsiz bir kalimalari bo'lishligini. Uni tinimsiz Allohga eslatib turadigan kalimalari bo'lishligini istamaysizlarmi deganlar. Istasangiz zikr qiling. Tasbih, tahlil va tahmid. Subhanalloh, la ilaha illalloh, alhamdulillah zikrlardan. 3810-chi hadis. Ummuhoni aytadilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga keldimda aytdim: "Ya Rasululloh, meni bir amalga yo'llab qo'ying. Men yoshim kattarib qoldim, zaiflashib qoldim. Badanim og'irlashib qoldi. Ya'ni har xil zikrlarni qila olmayman demoqchilar-da, ozgina bo'lsa ham sozginasini qilay deyaptilar ya'ni." Shunda aytdilarki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Kabbir illaha 100 marra va ahmad illaha 100 marra va sabbih illaha 100 marra khayrun lak خيرٌ خيرٌ من 100 فرس ملجم مسرج في سبيل الله وخيرٌ من 100 بدنة وخيرٌ من 100 رقبة الله كي 100 مرة تكبير айткин الله اكبر الله اكبر 100 مرة حمد айткин الحمد لله 100 مرة تسبيح айткин سبحان الله деп ана шунда сенга Аллоҳ юлида юганланган 100 та от бершингдан яхшидир деганлар яъни жиҳодга 100 та от вақф қилишдан яхши va 100 ta tuya qurbonlik qilishdan yaxshi va 100 ta qul ozod qilishdan yaxshi. Ana shu kalimalarni aytishlik deganlar. Endi hadisni kim so'rayapti va kimga aytilyapti shuniga qarang. Biz doim aytayapmiz. Hadisni lafzini olib, uni odamlarga aytishdan avval kimga aytilyapti ana shunga qarash kerak. Bu havoyiga, havoy nafsiga to'g'ri kelganda bu usulni ishlatishga saroy mullalar juda usta. Masalan, jihod haqida gapirsangiz, hijrat haqida gapirsangiz, ha, u falon sahobiga kelgan. Yoki bir oyatlarda aytsangiz, ha, u Abu Lahabga kelgan, Abu Jahlga kelgan deb, sekin nafsiga yoqmagandan shariat ahkomlaridan qochib qolishlikka shu usullarni hujjat qilishga usta ular. Ammo mana bunaqa joyda shu qoida esiga kelmaydi ular. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qarib qolgan bir kampir sahobiyga aytayotgan hadislarini haligi bilegida mushu kuchga to'lib haligi gurushani urib qayerda devorni buzishni bilmay yurgan yosh yigitlarga haligi jihod qilish kerak, hozir vaqti uni bilegida kuch to'lgan vaqti yoki amal qilish kerak, boshqa ish qilish kerak bo'lgan vaqtidagi yigitlarga ana shu kampirlarga aytilgan hadisda aytib o'tiradi. Mana jihod jihod deysan 100 ta tuya bergandan afzal ekan. 100 ta qul ozod qilgandan afzal ekan. 100 ta egarlangan otni jihodga vaqf qilgandan afzal ekan. O'tirib tasbihingni sana deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni o'sha tasbih sanashdan boshqa hech narsaga yaramay qolgan ayolga aytyaptilar. To'g'rimi? Mana hadisda aytdik-ku, muhoni kelib nima deyapti? Meni shunday amalga yo'llang. Men kattarib qoldim. Badanim og'irlashib ketdi, zaiflashib ketdim, deyapti. Birinchidan ayol, ikkinchidan qarib qolgan. Boshqa ish qila olmaydi ham boshqa amallarni. Ana shu senga nisbatan deyaptilar. Ana shunaqa qilib tasbihing sanab o'tirganing yaxshi. Qaniydi ana shu gapni hozir ham ba'zi kampirlar tushunsa.
O'rnida hamma o'zining ishini qilish kerak-da, aytyapmiz u. Ey, biz ba'zi ayollardan eshitasiz-da mana shunaqa takfirchi ayollardan. Ana shu qari kampir holatimizda jihod maydonlarida yuribmiz, bunday deb bo'lsak, baland parvoz gaplarni gapirishadi. Qari kampir holatingda o'zi nimani to'g'ri qilyapsan, hali nimani noto'g'ri qilyapsan, tushunmaysan, tasbihingni sanab o'tir. Ummatni ishiga aralashma. Tushunmaysan chunki. Bu haqoratlash emas seni. Bu odamlar, erkaklar ilm ichida yurgan odamlar uncha-munchasi tushunmay qolyapti, nima bo'lyapti, nima qo'yyapti. Hamma narsaga aralashib, hammaga takfir chiqarib, fitnaga aralashib yuritgan odamlarga ana shunga aytilyapti-da. Foydangdan zararing ko'p deyadi. Ummat qo'y, sen o'zingni tasbihingni sanab yot qaragan chog'ingda deyilyapti. Senga ana shu 100 tuya sadaqa qilganingdan, 100 ta qul ozod qilganingdan, Alloh yo'lida jihodga 100 ta ot berganingdan egallangan. Yaxshi shu deyilyapti. Hammani o'zining ishi bor xullas. Hozir endi aksini qilib olishgan. Kampirlar jihodda, bilagida kuch tulgan erkaklar tasbihda, hammasi ana shu teskari bo'lib ketgan. Mana shu qiyomatda alomati. Kavarikin aladila deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qovurg'ani ustiga dumg'adan o'rnatishadi deganlar. Ya'ni hamma ishni oyoqni osmondan qilishadi degan. Uchming 811 hadis. Samrat ibn Jundub ani Nabiy sallallohu alayhi vasallam qol arba'un afdalul kalam la yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Subhanalloh, alhamdulillah, va la ilaha illalloh, vallohu akbar. To'rtta kalima bor. Eng afzal kalamdir bular. Qaysi bir bilan boshlaganing senga zarari yo'q. Subhanalloh, alhamdulillah, la ilaha illalloh, vallohu akbar. Xohlasangiz ham shu tartibda hammasini aylantirib aytavering. Xohlasangiz bittasini boshlab, tugatib 100 ta keyin nargisini ayting, alhamdulillah deb. Va tartibini o'zgartirsangiz ham farqi yo'q. 3812 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man qala subhanalloh va bihamdihi 100 marra, ghufirat lahu zunubuhu walau kanat mithla zabadil bahri." Kim 100 marta subhanalloh va bihamdihi desa, uning gunohlari kechiriladi, garchi dengiz ko'pigining mislichalik bo'lsa-da. Aytamiz o, bir odamlarni gunohi faqat uni ko'ziga ko'rinadi, uni yonida qilayotgan qancha amali ko'ziga ko'rinmaydi. Qayerdan bilasan, ehtimol gunohini yuvayotgan, undan oshirib, toshirib o'rayotgan darajada amali ham bordir uni. Dengiz ko'pigichalik gunohi bo'lsa ham deyilyapti, subhanalloh, alhamdulillah deb 100 marta aytsa yuvib ketiladi deyapti. Dengiz ko'pigi qancha bo'ladi, tasavvur qilyapsizmi? Sanog'i yo'q uni. Ana shuncha bo'lsa ham deyilyapti, mana. Gunohlari kechirib ketilinadi. Albatta sag'iralar bo'ldi endi bu. Kabiralar emas. Chunki kabiralar xos undan tiyilib to'xtash kerak, tavba qilish kerak. 5 daqiqa vaqt ketadi mana, sinab ko'ring. Subhanalloh va hamdihi, subhanallohil azim deb tasbih qilib 100 marta aytishingizga 5 daqiqa vaqt ketadi, deyarli. 3813 hadis. Abu Darda radhiyallohu anhu aytadilar. قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك بسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر فإنهن يعني يخططن الخطايا كما تحط الشجرة ورفها ورفها قبط شو ورفها بو سكريك ده يوكي اهتمال شو نقل لغة باردر اما زرار يوك مانات شو نرلك خب سن انا شو مانا بو ذكر لارد لازم تددلان Subhanalloh, alhamdulillah, va la ilaha illalloh, va la ilaha illalloh, vallohu akbar zikrlarini yuqoridagi zikr. Chunki bular gunohlarni to'kadi, xuddiki daraxt baragini to'kkanidek. Men daraxt haligi qurgandan keyin qoqsangiz qanday baraklar to'kilinadi. Ana shunday bu kalimalar gunohlarni to'kadi odamdan deyilyapti. Keyin biz aytamiz doimo. Shunday bir uslub borki, siz bir gunoh qilsangiz, ortidan shunday ko'p savob qilingki, sizni gunoh qildirtirgan shayton pushaymon bo'lsin. Doim o'zingizga odat qiling shu narsani. Bitta gunoh qilib qo'ysangiz masalan, shu zahoti ortidan ana shu 100 marta subhanalloh alhamdulillah ayting, 1000 marta ayting kerak bo'lsa, sizni bitta gunoh qildirib, evaziga 1000 ta mana shunaqangi savob qilib qo'yganingizdan ko'rib shayton vasvasa qilishdan umidini uzsin sizdan.
Ne bunga befoyda ekan degan xulosaga kelsin. To'g'ri, shayton mutlaq sizning oldingizdan qochib ketmaydi shu bilan. O'sha gunohga sizni vasvas qilishi kamayadi. Endi siz boshqa narsalarga e'tibor qilishingiz kerak, boshqa tomonlardan sizni vasvas qiladi. Bu atbi sayyatul hasanati tamhuha bobidan bo'ladi. Yomonlik qilsang, ortidan yaxshilikni qilgin o'chiradi deganlar. Ha, shunday aytamiz biz doimo. Ha, qalbim tozalar bugun. Ha, biz namoz o'qimasak ham bularga o'xshab bunaqa qilib yurganimiz yo'q deb gapiradi-yu ko'pincha. Ey nodon, sen ana shu namoz o'qimay yurganing yelkangga yig'ilyapti hamma gunohlaring. Mana odam senga o'xshab, balki sendan battar bo'lsa ham gunoh qilsa ham, namoz o'qigandan keyin o'sha namozi, tasbihi ana shu namozlardan keyin tabiiy sanaladi mana shu tasbihlar, to'g'rimi? Har kuni. Ana shu tasbihlari uni o'chirib yuboryaptimi qilib yurgan gunohlarini? Kim afzal demak? Sen ham namoz o'qi. Hech bo'lmasa namoz o'qib qil shu ishingni, namoz o'qimay qilganingdan ko'ra. Namoz o'qib qilgan yengilroq bo'ladi. Namoz o'qimay yurganingdan. Bu Allohning mezoni seni qarichang bilan o'lchanmaydi. Daraxt baraka to'kkandek to'kiladi deyaptilar. Keyingi bob istig'for haqida ekan, 57-chi bob. Babul istig'for. Ne o'qiymiz biz? Ha, bironta hadis o'qaylik. 3814-chi hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhumadan. Aytadilar, "In kunna lana'uddu li Rasulillah sallallohu alayhi vasallam fil majlisi yaqul, Robbi ighfirli va tub alayya innaka antat tawwabur rahim 100 marra." Biz bir o'tirishda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam majlislarida sanardik 100 martalab Robbi ighfirli va tub alayya innaka antat tawwabur rahim dedilar. Bir kunda endi qo'yavering hali necha martalab aytganlar. Bir o'tirishda bunday o'tirib qolganda. Bunga ham bir 5-10 daqiqa vaqt ketadi. Robbi ighfirli va tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Eng afzal istig'forlardan mana shu ham. Astag'firulloh, astag'firulloh desangiz ham istig'for. Lekin bu istig'forni qarang, ham mag'firat so'rayaptilar. Bu o'tgan gunohlarni kechirish. Ham tavba so'rayaptilar. Bu kelajakda qaytmaslikka tavfiq ber degani. Keyin Allohning ism sifatlari bilan vasila qilyaptilar. Tawwabur rahim sansan. Eng komil istig'forlardan-da 100 martalab bir o'tirishda mana shuni aytayaptilar. Endi odamlarga hozir amal qildingiz, men nima gunoh qildim deydi. Namoz o'qildingiz, nima gunoh qildim deydi. Rasul nima gunoh qilganlar, shuncha istig'for aytayaptilar qarang. Bir o'tirishda 100 martalab. Bir kunda 100 marta istig'for aytganingni bilasanmi sen? Bir kunni qo'ying, bir haftada 100 marta istig'for aytganingni bilasanmi? Bir oyda 100 marta istig'for aytganingni bilasanmi o'zing? O'sha qalbim tozalar. Yillab aytmaydi kerak bo'lsa. Nima gunoh qildim deydi yani. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aslida gunohlarni Alloh aytib qo'yibdi. Kabirasi yo'q birinchidan. Aytaylik, bunday bir xilofil avlo bo'lgan ishlar deyiladi, qilmaslik yaxshi bo'lgan ishlar. O'shalarda ham Alloh kechirib qo'ygan. Liyaghfir lakallohu ma taqaddama min zambika va ma ta'akhkhar. O'tgan va kelasi gunohlaringizni Alloh kechirib qo'ygan degan. U gunohlardan maqsad shu o'zi. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ijtihod qilardilar. Ijtihodda ba'zan xato qilardilar. Ana shular nazarda tutilgan gunoh deganda hech qachon bir ma'siyat qilmaganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Masalan, Badr jangida asirlarni o'ldirish kerak edi. O'ldirmay pulni olib qo'yib yubordilar. Ana shu noto'g'ri bo'ldi dedi Rasulullohga Alloh. Zaynab onamiz qissasida odamlardan uyaldingiz Allohdan, Alloh hukmidan dedi Alloh. Uylanishingiz kerak edi shunga. Odamlardan uyaldingiz dedi Alloh. Ana shunaqa o'xshagan narsalar yoki mana Abasa surasida Abdullohning maktubiga islom uchun uyam. Teskari qarab oldilar, boshqa kofirlar iymon keltirsin deb. Ana shunga o'xshagan qilmaslik yaxshi bo'lgan ishlar xato bo'lardi bu. Hech qachon Rasululloh sollallohu alayhi vasallam navzubillah bir kaboirlar, o'g'irlik, zino, odam o'ldirish, nohaq unga o'xshagan narsalarni o'zi qilmaganlar ham. Sahoirlardan ham bir haromga qarash deysizmi masalan? Unga o'xshagan narsalarni ham qilmaganlar hech qachon. Xiloful avlo Rasulullohning haqlaridagi gunoh deyilgan narsalar. Bu hasanatul abror, sayyatul muqarrabin bobidan desangiz ham bo'ladi. Ya'ni oddiy odamlar bizga o'xshagan yaxshilik deb o'ylagan narsalari ham bu muqarrabin zotlar haqida yomon bo'ladi. Yaxshi ish emas bo'ladi. Ana o'sha narsalar gunoh deyilnadi endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam gunoh deyilganda. Shularni ya'ni Alloh kechirib qo'ygan bo'lsa-da 100 martalab mana shunaqa istig'for aytganlar. Bu nima uchun? Birinchidan bu inson gunohim yo'q deyishligini o'zi gunoh.
Ana shunday bo'lmasligi uchun gunohim yo'q deyishlikni o'zi gunoh. Shuning uchun istig'for etganlar. Ikkinchidan kelajakda gunohkor qilib qo'ymaslik uchun istig'for etganlar. Uchinchidan ummatga ta'lim uchun. To'rtinchidan bir hadisda o'zlar aytganlar la yug'onu ala qalbi qalbimni g'ubor bosadi deganlar. Ya'ni nima Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlik tarzida u faqatgina payg'ambar emas, ummat boshlig'i boshlig'i edilar ham. Tabiiyki o'sha boshlig'i ekanliklari uchun odamlarga aralashardilar, muammolarini eshitardilar, janjal to'polonlarini. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohdan chalg'irdilar. Dunyoga aralashardilar odamlarni ishlariga ya'ni. Ana shu Allohdan chalg'iganlariga istig'for aytganlar. G'oyin ala qalbi deganligi, uyg'on ala qalbi degan. Qalbim Allohdan chalg'ib qoladi ba'zan dunyo odamlarining ishlari bilan og'ir bo'lib, boshliq tarzida. O'sha Allohdan uzilib qolganliklariga istig'for aytganlar. Uzilish degan mutlaq uzilib ketish emas, xayollar chalg'iydi-ku endi ya'ni. Xullas endi bizga o'xshagan odamlar batariq xalo yurgan turganimizda gunoh qilamiz. Istig'forni undan-da ko'p aytishimiz kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Alloh buyurdi shunchidan mana ida janasulloh va fath surasining oxirida sabbih bihamdi robbika vastagfir dedi. Mana hali Muhammad surasining tafsirida ham o'tamiz. Fa'lam annahu la ilaha illalloh vastagfir li zambik degan. La ilaha illallohni biling, gunohingiz istig'for eting degan. Xullas dalillar ko'p. Shu yerda to'xtaymiz, keyingi darsda 3815-chi hadisdan davom etamiz. Bu bob hali istig'for bobi davom etyapti. Allah'a emanet.